Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari. Sizlarni Dunyo Yulduzlari kanalida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun sizlarga taqdim etadigan ijodkorlarimiz yoshlar orasida sevimli guruhga aylanib ulgurgan Ummon guruhi va guruh a'zolari haqida. Guruhning paydo bo'lishiga sabab do'stlik va san'atga bo'lgan qiziqish sabab bo'lgan. Avvaliga guruh a'zolari o'ziga jazo nomini tanlab 2006-yilda yoshlarga o'zlarining bir qancha taronalarini taqdim etishadi. Yoshlar tomonidan guruh nomiga yoqimsiz izohlar tufayli guruh nomini o'zgartirishga qaror qilishadi. Va ko'p vaqt o'tmasdan esa 2007-yilda O'zbek san'at olamida yangi yulduzlar, yangi guruh, Ummon guruhi paydo bo'ladi. Guruhni Ummon deb atalishiga sabab Ummon so'zi cheksizlik ma'nosini bildiradi. Shu sababdan guruh a'zolari ijodimiz cheksiz bo'lsin deb xalqimiz san'at muxlislariga ijodini taqdim eta boshlashadi. Ummon guruhi ijodiga oid ilk taronalaridan hisoblanmish Sokin tun, Seva beraman, Bir umr taronalari yoshlar qalbidan chuqur joy egallaydi. 2010-yilda esa 3 yil tinimsiz qilingan mehnat guruh a'zolari uchun o'z muxlislariga ilk konsert dasturini taqdim etishga imkon berdi. 2012-yilda esa MTV I taqdimot marosimida Ummon guruhi yilning eng yaxshi guruhi nomiga sazovor bo'ladi. Ummon guruhi haqida oz bo'lsa ham ma'lumotni siz azizlarga taqdim etdik. Endi esa guruh a'zolari bilan ham tanishib olsak. Raxsiyev Zohid Olimovich 1990-yil 20-mart kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Oilada 2 farzand bo'lib, uning bir singlisi bor. Toshkent shahridagi 58-chi o'rta ta'lim maktabini tamomlagan. Zohidning san'atga bo'lgan qiziqishi maktab vaqtidanoq boshlanadi. 10 yoshida san'atga o'zining birinchi qadamini qo'yadi. Ilk ijro etgan taronasi Qalbimda bahor deb nomlangan. Ummon guruhining shu kungacha o'z muxlislariga taqdim etib kelayotgan taronalari uchun she'rlari va musiqalarini Zohidning o'zi yaratadi. Isa Muhammedov Shohrux Furqatovich 1990-yil 1-aprel kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Oilada 3 farzand, akasi va singlisi bor. Toshkentdagi 117-chi o'rta ta'lim maktabini tamomlagan. Ilk ijro etgan taronasi Ketting deb nomlangan. Rafiqov Jasur Iskandarovich 1991-yil 30-sentyabr kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Oilada 5 farzand. Toshkent shahridagi 58-chi o'rta ta'lim maktabini tamomlagan. San'at olamiga o'zining ilk qadamini 17 yoshida bosgan. Ilk kuylagan qo'shig'i "Qo'y yig'lama" deb nomlanadi. 2015-yil 7-sentyabr kuni nikoh oqshomi bo'lib o'tgan. Guruh a'zolariga oilaviy baxt, san'at olamida yana ham baland cho'qqilarga chiqishlarini tilab qolgan holda bugungi videoyimizni yakunlaymiz. Eslatib o'tamiz, Ummon guruhining sobiq a'zosi Zohid Rixsiyev bir hafta oldin BMW rusumli avtomobilda avariyaga uchragan edi. Biz esa uning tezroq tuzalib, ijodini davom ettirishini tilab qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.